O'rgimchak odam bu boydan boramiz. O'rgimchak odam bu maktab bo'lmasdi. Ko'rsasi shunday video olishimni istasalaring, ana nima edi, 50 ta layk yig'ishlaring kerak. Unday bo'lsa, let's go. Endi tezroq boramiz. Bu yerlarda sandiq topishimiz kerak. Bitta sandiq yo'q, ikkita sandiq topsak bo'ldi. Shu odamni o'ldirib, o'zimizni qilib olamiz endi. Ko'zalardan hech tushmaydi baribir. Ko'zalarni bitta ochamiz. Sheyni o'zimizni qilish uchun mana odam, shu odamni qo'rqitib uydan chiqarishimiz kerak. Let's go. Voy, ukam. Spider? O'rgimchak odam? Ha, sen taniding meni. Men o'rgimchakman. Qani, uyingdan yo'qol. Yo'q, men qariman. Qari bo'lsang ham, pari bo'lsang ham o'ldiraman. Meh. Ajab bo'pti. Uy, uy, u cheater ekan. Ha ha ha, men cheaterman. Uy, cheater, cheater, cheater. Cheaterni. Aa, aa. Bu haromi. Bo'ldi, obunachilar, xayrlashamiz. Xayr. Bu endi o'yin bizga. Ani men yerman. Xayr, obunachilar.